Assalomu alaykum. BBC O'zbek xizmati jahon va mintaqa yangiliklar bilan yana huzuringizda. Men Luiza Iskandariy. Mumbaydagi qator bekatida ro'y bergan tiqilinchda o'nlab kishi halok bo'lgan. Birini kina tag'ildi. Sening benim ekmeğim mana oldu bunlar. Yarim million suriyalikka boshpana bergan Hadaydagi mahalliy aholi orasida nega qochqinlarga qarshi kayfiyatlar paydo bo'lmoqda? Mumbaydagi qator bekatida bugun yirik tiqilinch ro'y berib, 22 kishi halok bo'ldi. Hodisa bekatda odamlar o'ta gavjum bo'lgan vaqtda ro'y bergan. Ko'plar jarohatlangan. Bu akslarda hodisadan so'ng omon qolganlar, oyoq ostida qolib ketganlarni qutqarishga urinayotganliklarini ko'rishingiz mumkin. Mumbaydan BBC xabar nigori Yogita Limayi tafsilotlar bilan. Even now, and this incident occurred just shortly after rush hour this morning. Authorities are still finding out. Bu hodisa bugun ertalabki tig'i soatlardan ko'p o'tmay yuz berdi. Rasmiylar bunga nima turtki bergan degan savolga javob topishga harakat qilishmoqda. Odamlarning aytishlaricha, ertalab qattiq yomg'ir yog'ayotgan bo'lgan. Shuning uchun hamma siz ko'rgan kichik zinapoyalarga qarab yugurishgan. Poyezddan tushgan odamlar ham ayni yo'nalishga kelayotgan bo'lishgan va shu yusun izdiham yuzaga kelgan. Mana bu yerda ko'rayotgan bo'lsangiz, ayrim odamlarning oyoq kiyimlari qolib ketgan. Yuqoriga qarang. Uriqda odamlar anavi kichik teshikdan sakrab jonlarini qutqarmoqchi bo'lishgan. Jarohatlanganlar shifoxonalarga olib ketilgan. Polis hodisa sabablarini o'rganish uchun kelganini ko'rdim. Bu yana bir bor Mumbay naqliyot tizimidagi muammolarni urg'ulaydi. Bu tizim kuniga 7 milliondan ortiq odamga xizmat ko'rsatadi. Bu juda muhim temir yo'l bekati hisoblanadi, chunki bu atrofda juda ko'p binolar, tijorat majmualari, daftarlar joylashgan. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz, kunning boshqa xabarlari. Kobuldagi shiyalar masjidi yaqinida intihoriy hujum ro'y berdi. Italiya kasalxonasiga ko'ra kamida 6 kishi halok bo'lib, 6 yosh bola dohil 33 inson jarohatlangan. Hujumchilar o'zlarini podachilar sifatida ko'rsatib, qo'ylar podasi bilan kelganlar. Hujum shiyalar Ashura marosimlariga tayyorgarlik ko'rayotganliklari manzarasida ro'y bermoqda. Amerikaning Iroqdagi kuchlari so'zchisining aytishicha, Kurdiston mustaqilligi uchun referendum mamlakatda Doishga qarshi kurashdan e'tiborni chalg'itgan. Dushanba kuni o'tkazilgan so'rovda aksariyat mustaqillik uchun ovoz bergandi. Bag'dod bunga g'azabnok munosabat bildirgan. Bugundan boshlab Irbildan hamma xalqaro parvozlar to'xtatilmoqda. Amerika fazoni o'rganish markazi NASA tadqiqotlariga ko'ra, chorvachilikdan atrof muhitga yetkazilayotgan zarar avval taxmin qilingandan anchayin ko'proqdir. Natijada Parisda atrof muhitni saqlash bo'yicha erishilgan xalqaro bitimda qayd etilgan maqsadlarga erishish qiyin bo'lishi mumkindir. Ko'rsatuvimizda navbat Turkiya janubidagi Hatay viloyatidan navbatdagi lavha. Viloyatda har doim turli millat vakillari umrguzaronlik qilib kelishgan. Sho'rolar ishg'oli ortidan keltirilgan minglab afg'onistonlik o'zbeklarga ham bu yerda eshik ochilgandi. Ayni vaqtda yarim millionga yaqin suriyalik bu yerdan qo'nim topgan. Iqtisodiy mushkulotlar esa ayrim mahalliy aholi vakillari orasida qochqinlarga nisbatan adovatni paydo qilmoqda. Hamkasbim Gulsevar Zamon, eski va yangi milliy jamoalar bugunning muammolari bilan qanday yashayotganliklarini o'rganish uchun Hatayga safar qilgan. Urush va zo'ravonlik xavfidan xoli. Shomlik bu qizlar Turkiyada boshpana topishgan. Hatay viloyatidagi jamloqda ular bugun ish o'rganishmoqda. Qizlarga to'y ko'ylaklarini bezashni o'rgatamiz. Ular ishsiz. Bu hunar esa keyinchalik hayotda qo'l keladi. Chivar muallima Zakiya Hijazi o'zi ham qochqin.
6 yilki mana shu oltinuz yamlog'ida yashaydi. Halul balad ya'ni. Kelganimdan beri Shomda qolgan opa singillarimni ko'rmadim. Ularni sog'inaman. Suriyani sog'inaman. Shom jamloqdan bir necha yuz qadam narida ko'rinib turadi. Ammo qochqinlar hali u yerga qaytisha olmaydi. 8000 nafardan ziyod qochqin qolayotgan Oltinuzi Xataydagi eng yirik jamloq. Bir qarashda chog'roq shaharchadik. Jamloqda qator suriyaliklarning o'z tijoratlari ham bor. Idliblik Zakariya bu yerda Suriya pizzalarini pishiradi. Shomda o'z nonvoyxonam bor edi. Urushda vayron bo'ldi. Alhamdulillah jamloqda yangi nonvoyxona ochdim. Bu men uchun juda yaxshi imkoniyat bo'ldi. Ammo Turkiyadagi jamloqlar 3 millionga yaqin shomlikning bor yo'g'i 10%iga boshpana bera oladi. Aksar qochqinlar turklar bilan aralash yashaydi. Bu degani, ular ish va uy topish uchun mahalliy aholi bilan raqobatdosh. Xatay chekkasidagi bir xonali uyda Farhod va oilasi nonushtaga o'tirgan. Bugun ularning omadi chopgan. Ya'ni choy, noni bor. Ammo ertangi nonushta uchun Farhod bugun ish topishi kerak. Men har kuni ish izlab mardikor bozoriga chiqaman. Ish ba'zan bor, ba'zan yo'q. Nima ish bo'lsa qilaman. Yuk tashish, o'g'it tashish, dalada ishlash. Kuniga 10-15 dollar topaman. Ovqat, ijara uchun to'lash kerak. Ish topish qiyin. Ba'zan oylab ish bo'lmaydi. Qarzga botib ketaman. Shundoq ham ish topish qiyin bo'lgan Xataga 500,000ga yaqin suriyalik kelib qo'shildi. Mehnat bozorida raqobat kuchaydi. Mana bu turk mardikorlarining ham bugun omadlari chopmadi. Onlar shehrin ichiga tag'ildi. Ular ishlarimizni olib qo'yishdi. Shomliklar arzonga ishlaydi. Hamma ularni yollaydi. Qochqin juda ko'payib ketdi. Davlatimiz avval o'z xalqini o'ylasa bo'lmaydimi? Bugun Xataydagi har 4-chi odam shomlik. Ammo mahalliy hokimiyat turklar va qochqinlar orasida biror kelishmovchilik borligini rad etadi. Şimdi Hatay'da iş Shu paytgacha turklar va shomliklar o'rtasida biror jiddiy to'qnashuv chiqqani yo'q. Qochqinlarga imtiyoz berilmagan. Ular ham hamma qatori soliq to'lashadi. Shoyat vatanlarda tinchlik bo'lsa, ko'plari qaytib ketadilar. Savaş biterse muhtemelen bunların birçoğunun kendi ülkelerine geri döneceğini düşünüyoruz. Farhod esa bugun uyiga quruq qo'l bilan qaytdi. Ammo oilasi och qolsa ham urush xavfi ostida emas. Ish esa ertaga yana ish izlaydi. Gulsevar Zamon, BBC, Xatay. Endi BBC'da navbat sport olamidagi yangiliklarga. Manchester City jamoasi murabbiysi Pep Guardiola'ning aytishicha Sergio Aguero bilan hech qanday mushkuli yo'q. Sergio Aguero Niderlandda o'tgan kecha motor halokatiga uchrab qobirg'asini sindirgan edi. Maydonga qachon qaytishi hozircha noma'lum. Olive Jiru Arsenal tarkibida 100-chi golini urdi. Bu Avropa Ligida Bate Borisov jamoasini 4-2 hisobi bilan yutgan vaqtlari ro'y berdi. Fransiya futbolchisi jarima to'pi orqali 100-chi golini Arsenal uchun urgan. Ayni vaqtda Everton va Apollon Limasson 2-2 hisobi bilan durang natijaga erishgan. Va nihoyat Parisdagi mashhur Eiffel minorasini 300 million inson kelib ko'rganligi tantanali nishonlandi. Bu munosabat bilan chiroqlardan namoyish tashkil qilindi. Minora 324 metr balandlikka ega va bundan deyarli 130 yil avval qurilgan. Uni ko'rgani Fransiya poytaxtiga har yili 700 million sayhon keladi. BBC yangiliklari bugunga ana shular edi. Xayr, omon bo'linglar.